Qayer eski maktabim, ismim yozilgan parta, berolmagan xatlarim, sevgan edim ilk marta. Vaqt qaytmaydi orqaga, bo'lmas endi tanaffus. Yaxshi yuribdimikan men yoqtirgan Dilafruz? Maktabimiz orqasi, bizni joyimiz o'sha. Derazadan qizlarni qilar edik tomosha. Bilmas edim maktabni bir kun sog'inishimni. Bir qizga aytolmaganman men uni sevishimni. Qolib ketdi gaplarim, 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 senga yozgan xatlarim, xatlarim, xatlarim. Qaytmas o'sha paytlarim, paytlarim, paytlarim.